kishi o'z sohasida samarali ishlashi uchun avvalo uning oilasi tinch ro'zg'ori but bo'lishi lozim. Ayniqsa faoliyatda korrupsion holatlarga yo'l qo'ymaslik, xizmat vazifasiga vijdonan yondashish, halollik va jonkuyarlikda oilaning o'rni beqiyos. Ichki ishlar organlarida, xususan jazoni ijro etish tizimida xodimlarni ma'naviy qo'llab-quvvatlash, sohada sog'lom muhitni shakllantirib borish maqsadida oilalar bilan ishlash tizimi amalda joriy etilgan. Shu munosabat bilan Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti 5-chi mintaqaviy muvofiqlashtirish markazi boshlig'i podpolkovnik Ikrom Sherov tomonidan mintaqada joylashgan koloniyalarda xizmat qilib kelayotgan xodimlarning ota-onalari bilan uchrashuv o'tkazildi. Ichki ishlar organlariga oid islohotlar orasida ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonun va ichki ishlar organlari xodimlarini ijtimoiy himoya qilish tizimini yanada yaxshilash chora-tadbirlarini to'g'risidagi qarorlar muhim ahamiyat kasb etadi. Ochiq, samimiy ruhda o'tgan muloqot davomida tizimda amalga oshirilayotgan ishlar, xodimlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga oid mavjud imkoniyat va imtiyozlar haqida ma'lumot berilib, bunday imkoniyatlardan unumli foydalanish va mehnat vazifasiga sidqidildan, halol vijdonan va sadoqat bilan yondashishda oilaning, ayniqsa ota-onaning o'rni beqiyos ekanligi aytib o'tildi. Markaz boshlig'i tizimda faoliyat yuritib kelayotgan xodimlar orasida rahbariyat ishonchini oqlash, berilayotgan imkoniyatlardan oqilona foydalanish o'rniga soha shaniga putur yetkazuvchi xatti-harakat sodir etayotganlar ham uchrab turganligiga to'xtalib, bu kabi og'riqli holatlar sodir etilish sabablarini tahlili o'sha xodimlarning oila a'zolari, ota-onalari farzandlarining taqdiriga befarq bo'lganligini, masalaga mas'uliyatsizlik bilan yondashganligi aniq misollar orqali bayon etildi. Shundan so'ng vazirlik shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi departament bo'yicha bo'limi xodimlari so'zga chiqib, shaxsiy tarkibni xizmat intizomi va qonunchilik buzilishi bilan bog'liq holatlarga yo'l qo'ymaslik, xizmatni o'tash davomida buyruq hamda qonunlarga qat'iy amal qilish noqonuniy xatti-harakatlardan tiyilish yuzasidan ogohlantirib o'tdi. Shundan so'ng xizmatda xatoliklarga yo'l qo'ygan sobiq xodimlarning qilmishlaridan pushaymonliklari yoritilgan maxsus videorolik yig'ilganlar e'tiboriga namoyish etildi. Mazkur uchrashuv muloqotlar davomida ota-onalarga va ularning xodimlarining oila a'zolariga bugungi kunda ichki ishlar organlarida faoliyat yuritayotgan xodimlar uchun yaratilgan shart-sharoit, berilayotgan imkoniyat va imtiyozlar xususida atroflicha ma'lumot berilib, har bir xodim mana shu imkoniyatlarga, mana shu imtiyozlarga mos ravishda faoliyat yurishi lozimligi, ya'ni loyiq bo'lishi lozimligi tushuntirilib kelinmoqda. Bundan tashqari o'sha jazoni ijro etish koloniyalari hamda oila va ota-onalar o'zaro hamkorligini kelgusida yanada mustahkamlash maqsadida o'sha koloniya boshliqlarining murojaatnomalari hamda rahbariyatning telefon raqamlari tushirilgan maxsus blankalar yig'ilish davomida ota-onalarga tarqatildi. Uchrashuv yakunida xizmat vazifalariga sidqidildan yondashib kasb mahoratini namoyish etib, hamkasblariga o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh xodimlarning ota-onalariga departament boshlig'i, markaz hamda koloniya rahbariyatining tashakkurnoma hamda qimmatbaho sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Farzandining xizmatdagi yutuqlari sabab rahmat eshitgan, rag'batlantirilgan ota-onalar bergan tarbiyasi va mehnatlari qadrlangani va e'tirof etilganidan cheksiz quvonch va faxr hissini tuyishdi. Buni ularning yuz-ko'zidan baxtiyorlik nashidasi aks etib turganligidan ham anglab olish qiyin emas. Shohsana Nimajonova va Sevdiyor Sattorov hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.